Jasmin? Jasmin? Jasmine? Qarasay bo'lmaydimi? Tez yordam chaqirish kerak. Qanaqa xiyonat, qanaqa uchrashuv, nimalar deyapsan? O'zim ham tushunmayapman. Qani bu yerda? Bu yerda. Kimsiz? Tushunmadim, kimsiz? Qo'yvoring qo'limni. Og'riyapti, ey. Hech bo'lmasa qo'ng'iroq qilib qo'ysang bo'lardi. Soatga qaragin. Ana paketni sochimdan tortdi. Oysi yo'q, yetimcha dedi. Qizishma jonginam. Bu men. Malika. Yo, yaxshisi. Bu yerdan ket, daf bo'l. Yo'qol. Shundoqini yonimizda Shohida kenayim, begin erkak bilan quchoqlashib o'tirganini ko'rdik. Iforlaringni, yonoqlaringni. Kelib-kelib senlarga az qildim o'sha yetimchi. Qalandir. Sizchi? Jafarning boshidan bir tola soch to'kilsa, men ham o'zimga javob bera olmayman. Buni seni tug'ilgan kuning uchun oldim. Qo'ng'iroq qilmadingizmi? Yo'q. Kun bo'yi bir necha bor qo'ng'iroq qildim. Sobiq yordamchim, nima bo'pti shunga? Tanirding-ku. Sobiq, sevgilim deng. Men hozirgi. Qandaydir odamlar Jafarning opasiga tegajog'lik qilishibdi. Va'da berasanmi menga? Beraman. Begona erkak ikki dunyoda ham bolalarimni boshini silamaydi. Menga qarang nimalar deyapsiz? Qanaqa joni? Qo'lingni ol. Qanaqa joni? Ha, tushdingmi? Rangingda rang yo'q-qa, deyapsan. Ey, oning bilan qo'shmazoq bo'l. Assalomu alaykum. Bakir. Ay, kelin. Rahmat aka, sizni juda yaxshi ko'raman. Ke o'zingni, jonim. Shunday qilamanki, qo'g'irchoqday o'ynataman seni.